Hurmatli namanganliklar, mana 64-xalqaro gullar festivali doirasida o'tkazilayotgan avtoparad Davlatobod tumanidagi Namangan xalqaro aeroporti yo'lidan boshlandi, start oldi mana. Tomondan mana ketish boshlandi. Mana bu yerda mototsikl mingan baykerlarimiz oldida kabrioletda. Namanganliklar uchun maxsus video. Gullar bilan bezatilgan avtoparad. Namanganliklar.uz sayti uchun maxsus video. Kuzatib boring.